Bugun birinchi ish kuningiz. Agar yaxshi ishlasangiz, oy oxirida ko'rib chiqamiz. Sizga o'zim отдельный mukofotlayman. I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries today. I'm so confident. Menga sizning ishingiz juda yoqdi. Siz toza ishlar ekansiz. Aytganimdek, mana sizning birinchi oyligingiz. Rahmat. Ochib ko'raveraymi? Ha, ko'ravering. Hayajonlanib ketyapman. Orzular orzuligicha qolmaydi. Yurak urib tursa bas. Nima hazilmi bu? Bu qani? Shunchaki hazil edi. Sizni ishingiz yoqqani uchun haqiqiy mukofot mana sizga mana kalitlarni beraman, ha? Hazillashmayapsizmi? Yo'q. Aniqmi? Aniq. Qaysi biri meniki ekan? Nima bu boshliq? Odamni ustidan kulyapsizmi? Siz meni noto'g'ri tushundingiz. Bu omborni kaliti dedi. E? Toza ishlaganingiz uchun endi omborni ham, zalni ham siz tozalaysiz.